O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 26-aprel kuni ta'lim muassasalarida yo'l harakati qoidalari targ'ibotini kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 212-sonli qarori qabul qilindi. Ushbu qarorga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmatining amaldagi shtat birliklari doirasida yo'l harakati xavfsizligi xizmati hududiy boshqarmalarida umumiy o'rta va o'rta maxsus ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda xizmat olib boruvchi katta inspektor lavozimi joriy etiladi. Umumiy o'rta va o'rta maxsus ta'lim muassasalarida ko'ngilli yoshlar ishtirokida yo'l harakati qoidalarini faol targ'ib qiluvchi yo'l harakati qoidalari yosh targ'ibotchisi klubi va yashil chiroq musobaqalari tashkil etiladi. Katta inspektor umumiy o'rta va o'rta maxsus ta'lim muassasalarida yoshlar o'rtasida targ'ibot va tashviqot ishlarini olib boradi. Viktorina va musobaqalarni tashkil etadi. Tadbirlarni ommaviy axborot vositalari yoritilishini ta'minlaydi. Maktablarda yo'l harakati qoidalarini o'rgatish bo'yicha yaratilgan sharoitlarni o'rganadi. Monitoring qiladi va baholaydi. Aniqlangan kamchiliklar yuzasidan hududiy ta'lim boshqarmalariga ma'lumot kiritadi. Hamda ta'lim muassasalarida ushbu qaror doirasida amalga oshirilayotgan ishlarni nazorat qiladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari tomonidan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 8-iyundagi PF62/3 farmoni 2-bandining 9-xatboshiga muvofiq mahalla fuqarolar yig'inlarining ta'lim muassasalariga yaqin hududlarida yo'l harakatini o'rganish maydonchalarini tashkil etish uchun fuqarolarni o'zini-o'zi boshqarish organlariga qishloq xo'jaligida foydalanilmaydigan yer maydonlaridan doimiy foydalanish huquqi asosida yer uchastkalari ajratiladi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, Maktabgacha ta'lim vazirligi hamda Xalq ta'lim vazirligi bilan birgalikda 2022 yil 1-sentyabrdan boshlab yo'l harakati intizomi bolalikdan boshlanadi shiori ostida maktabgacha ta'lim tarbiyalanuvchilari va maktab o'quvchilariga yo'llarda, chorrahalarda, piyodalar o'tish joylarida harakatlanish asoslarini amaliy ko'rgazmali tarzda o'rgatish yo'lga qo'yiladi. Ichki ishlar vazirligi, transport vazirligi, xalq ta'limi vazirligi, oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi, yoshlar ishlari agentligi va O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi bilan birgalikda yo'l harakati qoidalarining asoslari videokurslarini yaratadi va ta'lim muassasalari hamda ommaviy axborot vositalari orqali ommalashtirish choralarini ko'radi. Shuningdek, Ichki ishlar vazirligi xalq ta'limi vazirligi bilan birgalikda harakat xavfsizlik sinfxonalarining namunaviy loyihalarini ishlab chiqadi va ushbu loyihalar asosida 2022-2025 yillarda umumiy o'rta va o'rta maxsus ta'lim muassasalarida harakat xavfsizlik sinfxonalarini tashkil etish dasturi tasdiqlanib, ijrosi ta'minlanadi.